Xorijga borish istagidagilar uchun yangilik, lekin hozir buning imkoni yo'q menimcha. Lekin ushbu tanlovda qatnashib qo'ysangiz bo'ladi. Grant talabalar uchun Germaniyada stajirovka o'tash imkoniyati, Germaniyaning Max Planck dasturiy ta'minoti tizimlari ilmiy tadqiqot instituti talabalar uchun stajirovka imkoniyatini taqdim etmoqchi. Demak, stajirovka ilmiy tadqiqot shaklida bo'ladi. Amaliyotchilar turli muammolarni hal qilishadi. Ilmiy tadqiqot instituti aspirantlari va o'qituvchilar bilan birga tadqiqot o'tkazishadi. Arizalar bakalavr, magistratura va aspirantura dasturlarida tahsil olayotgan hamda aspiranturani davom ettirishdan manfaatdor bo'lgan soha mutaxassislaridan qabul qilinadi. Amaliyot 12 yoki 14 hafta davom etishi ma'lum qilingan. O'z kuchingiz bilan nimagadir erishmoqchi bo'lsangiz, bu sizga yaxshi imkoniyat. Ushbu e'lonni markaziy TV, Instagram, Telegram sahifasiga joylab qo'yamiz. Borib, ana shu joyga bosib, xabarlarni to'laqonli o'qishingiz mumkin va o'z harakati bilan nimagadir erishmoqchi bo'lganu, lekin qayerdadir xatoga yo'l qo'yib, bugun qoqilib qolgan yoshlardan biri haqida gapirmoqchimiz. Bu haqda ko'p ma'lumot berdik. Strauss House kompaniyasi, uning tuyaqushlari atrofidagi shov-shuvli vaziyatlar, sud so'nggi hukmni aytdi. Ozod etilganlar bor, uzoq muddatlarga. Abdulla Zohirjon o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 5961 moddalar tartibida tayinlangan jazoni qisman qo'shish yo'li bilan jinoyatlar majburiy bo'yicha uzr kesib o'tash uchun 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sud zalidan qamoqqa olinsin. Qutbiddinov Dilshod Nuriddin o'g'li 2019 yil 16 dekabrdan 20 dekabr kuniga qadar qamoqda saqlanganligi sababli Qutbiddinovga uzr kesib o'tash uchun 8 yil 5 oy 26 kun muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Saidov Odiljon Qodirjonovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59-61 moddalar tartibida tayinlangan jazoni qisman qo'shish yo'li bilan jinoyatlar majburiy bo'yicha uzr kesib o'tash uchun 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Jinoyat ishi bo'yicha qatlangan hamda 265 million so'mga Malibu, Lacetti va Spark avtomashinalari hammasi yetkazilgan moddiy zararni qoplash uchun proporsional tartibda jabrlanuvchilarga qaratilsin. Isroilov, Mahmud Ali, Qutbiddin Saidovlardan solidar tartibda hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng tegishli tartibda davlat foydasiga 222 million 386 ming kurs so'm pullar undirilsin. Isroilov, Mahmud Ali, Qutbiddin va Saidovlardan solidar tartibda hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng Strauss House MCJ'ning faoliyati yuzasidan viloyat Toshkent shahar hamda viloyatlar va Qoraqalpog'iston Respublikasidagi jabrlanuvchilarga qonuniy tartibda belgilangan miqdordagi o'sha zararlar qoplansin. Pokiston Islom Respublikasidan kelib tushgan 1 milliard 854 ming so'm miqdordagi pullar hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng tegishli tartibda yetkazilgan moddiy zararni qoplashga proporsional tartibda qaratilsin. Mahmud Aliyev tomonidan garov ehtiyot chorasi sifatida qo'yilgan 5 million, Qutbiddinov tomonidan 10 million hamda Saidov tomonidan qo'yilgan 5 million so'm pullar tegishli tartibda ularning yaqin qarindoshlariga hamda Saidovning o'ziga qaytarilsin.